Bismillahirrohmanirrohim. Ranglar. Bugungi darsimizni ranglardan o'tamiz. Xo'p, ranglar ham ikki qismga bo'linar ekan. Muzakkar muannas, ya'ni mujskoy rod va jinskiy rod. Xo'p, muzakkarni birinchi o'qiymiz. Abiyodu mana. Abiyodu oq rang. Bayodou bu muannas. Bu ham oq rang, faqat bu muzakkarga nisbatan, bu esa muannasga nisbatan ishlatiladi. Ahmaru mana qizil. Hamrou bu ham qizil, faqat muannas, jinskiy rod. Asfaru sariq, safrau, safrau sariq bu ham. Hop, akhdaru yashil, akhdaru qatqa, akhdaru yashil, khadrau bu yashil. Bu ham yashil faqat bu muannas, bu muzakkar. Aswadu qora, saudau bu qora. Faqat bu muannas, bu esa muzakkar. Ahamiyat berayotgan bo'lsak, bu yerda tanvin olmayapti. Ahdorun emas. Faqat u bo'lib kelyapti. Shu yodimizda tursin. Azroqu zangori. Zarqou bu ham zangori. Bunniyun jigarrang. Bunniyatun bu ham jigarrang. Faqat bu muannas. Bunniyun. Nini ikkilantiramiz va yeni ikkilantiramiz. Bunniyun, bunniyatun yoki bunniya qilib to'xtasak ham bo'ladi. Bu yerda bunniyatun va bunniyunda tanin olyapti. Yuqoridagilarda esa tanin yo'q. Shuni bir e'tiborga qaratib olamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat.